Assalomu alaykum. Barakal dasturxon kanaliga xush kelibsiz. Azizlar, yana sizlar bilan ro'za Ramazon va Navro'z kunlarida uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Bugun sizlar bilan birgalikda iftorlik va saharlik uchun juda mazali issiq taom qordab tayyorlaymiz. Bugun ovqatimizni o'choqda pishiramiz. Qozonimizga yog' solib olamiz. Masalliqlarni oldindan tayyorlab, to'g'rab qo'yganman. Qovurdog'imizga suyakli go'shti bor suyak soldim. Qozondan tashqari yana kichkina tovada yog' qizdirib qo'yibman. Unda qovurdog'imizga solinadigan kartoshkani va qiymali kaptukchalarni qovurib olaman. Mana endi go'shtimiz qizarguncha uni ustini yopib, kartoshkalarni tovada qovurib olamiz. Undan keyin esa qiymali kaptukchalarni ham qovurib olib, tayyorlab qo'yamiz. Azizlar, sizlar agar bizni kanalimizda birinchi bo'lsangizlar, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Roliklarimiz yanada ko'proq aylanishi uchun esa like tugmachasini bosishingizni juda ham istardim. Mana qiymali kaptukchalarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi esa qozonimizga piyozni solib, ozgina yumshaguncha qovurib olamiz. Undan keyin esa har xil shaklda to'g'ralgan rangli bolgariskilarni solib, aralashtirib yumshaguncha qovurib olamiz. O'choqda pishirilgan har qanday taom juda ham mazali bo'ladi. Endi o'zim tayyorlagan damashni tomatdan soldim. Buni ham ozgina qovurib olamiz. Keyin esa kartoshkalarni go'shtimiz ustidan terib chiqamiz. Keyin esa qiyma solingan bolgariskilarni, ya'ni do'lmalarni qozonimizga terib chiqamiz. Ana endi qovurilgan qiymali kaptukchalarni ham solib chiqamiz. Va ziravorlarni ham solamiz. Men hamisha paprika, murch, zira solaman. Ana endi bularni ustidan botishgudek qilib suv solib olamiz.
va tuzini rostlab yarim soatga ustini bostirib dimlab qo'yamiz. Mana juda mazali qovurdoqimiz tayyor bo'ldi. Endi uni chiroyli qilib idishlarga solib dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Mana sizlarga yoqimli ishtaha tilab yana uchrashguncha deb qolaman. Hamisha sog' salomatlikda uchrashish nasib qilsin. Hamisha sog' salomat bo'linglar.